Xo'p, yaxshi, unda eshit. Har bir kelgindi avvaliga bu yerda orzuyimga yetaman deb o'ylaydi, ammo yo'q, tabiat qonunlariga qarshi borib bo'lmaydi. Tabiat, bilmasang bilib ol. Hamma narsa chegaralangan. Taqdirga tan berib, boriga qanoat qilsang, albatta baxtiyor bo'lasan. Men senga nefrit saroyida nima bor demoqchiman. Sen kung-fuga isnod keltiryapsan. Agarda bu yerdagilarga zarracha hurmating bo'lsa, tongda bu yerdan o'zing ketasan. Xayolparastlarga sen kabilar zarur. Ular bir kun kelib imkonsiz ishni uddalash mumkin ekanligiga ishonishadi. Haqiqatning achchiqligi shundaki, eng zo'rlargina g'olib bo'lishadi. Xayolparastlar esa bir kun uyg'onishlariga to'g'ri keladi.